ma'qul bo'ldi. Qulay, narxlari ham arzon. Yangi yil podarkasi deb bilvonmiz, narxlar arzonligi uchun. Davlatimizga rahmat, shuncha qa bizga sharoitlar yaratib qo'yibdi. Hamma narsa bormi? Hamma narsa yetarli, hamma narsa bor. Rahmat. Betga kirib hamma narsani topsa bo'ladi. Mana tuxumlar, go'shtlar, kalbasalar hammasi arzon narxda. Rahmat prezidentimizga, shunchalik bizga sharoit qilib berganlariga. Bu narx-navolar qanday yarmarkalarda? Yaxshi, yaxshi. Yaxshi, hamma mahsulot yetarlimi? Ha, hamma narsa bor, xudoga shukr. Nima qarash qilyapsiz hozir? Mana kalbasa mahsulotlarini olamiz. Yo, yaxshi, narxlari yaxshi.